xorijiy blogerlar tomonidan suratga olingan Indiana Jones O'zbekiston nomli qisqa metrajli film e'lon qilindi va mana shu filmning kirish qismida Amir Temur haqida bir uni qonli, qonxo'r, hukmdor, ya'ni bosqinchi sifatida yoritildi. Bunga siz qanaqa munosabat bildirasiz? Amir Temur, Hazrat Sohibron haqida gapirganda birinchi navbatda o'sha davrdagi tarixiy manbalarga murojaat qilish kerak bo'ladi. Misol uchun o'z davrida yozilgan Nizomiddin Shomiyni Zafarnoma asari, Sharafiddin Ali Yazdiyni Zafarnoma asari, Abdurazzoq Samarqandiyni Matlai Sa'dayn, Majmai Bahrayn asarlari va boshqa juda ko'plab asarlarda Amir Temurning shaxsiyati, uni harbiy faoliyati ham batafsil ko'rsatib o'tilgan. Va aynan o'sha davr manbalarini o'zida Amir Temurga yetarlicha baho berilgan. Hatto mana Zafarnomani o'sha muqaddimasida uni Chingizxon bilan solishtirib ko'rsatiladi va bu yerda Amir Temurni o'sha harbiy salohiyati, uni bunyodkorlik faoliyatlari bir o'rnak sifatida ko'rsatib o'tilgan. Shu bilan birga yevropalik olimlar ham o'z davrida masalan Herman van Berry Buxoro yoxud Moronaxir tarixi asarida ham uni Chingizxon bilan solishtiradi va albatta uni farqli jihatlarini ko'rsatib beradi. Amir Temurni o'sha buyuk hukmdor ekanligi, bunyodkor hukmdor ekanligi, ilm fan, madaniyat homisi ekanligini alohida ta'kidlab o'tadi. Amir Temur birinchi navbatda ikkinchi uyg'onish davri, Temuriylar renessansi davri asoschisi sifatida gavdalanadi. Buni nafaqat biz, balki butun dunyo tan olyapti. Bekorga emas, UNESCO shafiyligida Hazrat Sohibronni o'sha yubileylari o'tkazilishi. Bu ham bekorga emas. Butun dunyo tan olyapti. Amir Temur ilm fan, madaniyat homisi, bunyodkor bir shaxs bo'lganligi. Masalan, UNESCO ham butun dunyo olimlari ham buni tan oladi. Shu bilan birga yana aytish mumkin, Amir Temur nafaqat o'z yurtida bunyodkorlik ishlarini olib bordi. E'tibor bering. Hech qaysi bir sarkarda yoki fotih bunday ishlarni amalga oshirmagan, balki boshqa yurtlarda ham, masalan, Ozarbayjonda Boyloqon qo'rg'on shahrini qurilishi, Barlos kanalini qazilishi, bu ham oddiy xalq uchun, oddiy xalq manfaatidan kelib chiqqan holda, yoki bo'lmasam 1392 yilda o'sha nabirasi Abu Bakrga yuborgan farmoni, ko'rsatmasi, ya'ni Bag'dod shahrini bir yil ichida qayta tiklash masalasi. Mana bunday obodonlik ishlari Hindistonda ham va saltanatni boshqa hududlarida ham amalga oshirildi. Savdo-sotiq rivojlandi. Bu juda katta bir Amir Temurni o'sha insoniy fazilatlaridan kelib chiqadi bu narsalar. Shu nuqtai nazardan biz aytamizki, Hazrat Sohibqironni tasvir etilganda, boshqa qilganda albatta ilm fan madaniyat homiysi sifatida, butun dunyo tan olgandek ilm fan madaniyat homiysi sifatida ko'rishimiz kerak bo'ladi. Albatta Amir Temur juda katta bir saltanatni tashkil qildi. Bu saltanatni ko'ngilchanglik bilan boshqarib bo'lmasdi. Biz hozirgi dunyo nuqtai nazardan baho berishimiz kerak emas. O'sha o'rta asr nuqtai nazardan baho berishimiz kerak. Ba'zi bir holatlarda siyosat qilishga to'g'ri keladi. Bo'lmasam yetarlicha siyosat amalga oshirilmasa, o'sha to'ra tuzukka amal qilinmasa, balki bu narsani oqibatda juda katta bir fojialar kelib chiqishi mumkin bo'ladi. Juda ko'plab qonlar to'kilishi mumkin bo'ladi. Aynan shuni nuqtai nazardan ham Amir Temur o'zini siyosatida har doim birinchi o'rinda baribir inson manfaatini birinchi o'ringa qo'yganligi. Oddiy insonlar bilan masalan bitta narsani aytishimiz mumkin. Ibn Arabshoh o'zini Ajoyibul Maqdur fi tarixi Temur asarida, ya'ni Temur tarixida taqdir ajoyibotlar nomli asarida shunday faktlarni keltiradi. Amir Temur saidlar bilan olimlarni har qanday odamdan yuqori qo'yardi deydi. Har bir ish qilmasin, albatta shularni maslahati bilan ish qilardi deydi. Bu ham juda katta narsa. To'g'ri, qarorni o'zi qabul qiladi, lekin albatta o'sha soha mutaxassislar bilan maslahatlashadi. Masalan, o'sha harbiy yurishlarida ham, o'zga yurtlarga borganda ham Amir Temur o'sha hududdagi olimlarni atrofiga to'plagan. Ular bilan shu hududni rivojlantirish uchun nima ishlar qilish mumkin? Maslahat so'ragan. Bu tarixiy manbalarda bor bu narsalar. Bir xil joylarda aytadi, sizlar menga yetarli maslahat bermayapsizlar mamlakatni boshqarishda. Nimalarga e'tibor berish kerak? O'zini qarashi, o'zini qarori bor Temur, Amir Temur, lekin so'raydi. Mana bu ham
Amir Temur haqiqiy bir inson sifatida, haqiqiy bir adil hukmdor sifatida, buyuk strateg sifatida ham uni faoliyatiga berilgan baho. Bu tarixiy manbalardagi ma'lumotlar.